Do'stlar, qaranglar, 2-3 yil oldin ba'zi blogerlar Dubayda yurib, mana shunaqa narsani uchganda, voy, mashalloh, Allohim menga ham nasib qilarmikan deganmanda. Do'stlar, endi sizlarga nafaqat ko'rish va minishni ham o'rgataman, qaranglar mana. Yerda narsa bo'lar ekan, uzilib ketsa, mana shu yerdan agar suvdan tushib ketib qolsangiz, bu to'xtar ekanda mana. U to'xtatib qo'ydim, qaranglar mana. Ko'kni bosib turasizda yuradi. Qaranglar. Yo bismillah, agarda telefon tushib ketib qolsa, bilmadim nima bo'lar ekan. Inshaalloh Alloh yo'lidamiz. Bu shuna o'shalar oldiga bosaman, qarab turinglar mana. Ketdi, qarab turinglar. Bismillah. Mana gaz, qaranglar mana. Buni tormozi yo'q. Qarab turinglar mana gaz. Yo bismillah, do'stlar.